O'tgan bir yil ichida urushni yoritish uchun dunyoning turli burchaklaridan minglab jurnalistlar Ukrainaga bordi. Ko'plab ukrainalik jurnalistlar ham odatda yoritadigan mavzularini chetga surib, frontga jo'nab ketdi. Undan ortiq muxbir urush zonalarida halok bo'ldi. Frontdan og'ir jarohat bilan qaytganlari ham bor. Tajribali jurnalistlar yaqin o'tmishda bunday janglarga guvoh bo'lmaganini aytadi. I was down in Bakhmut and Solidar. Yaqinda Bakhmut va Solidar shaharlarida bo'lib qaytdim. Ikkinchi jahon urushidagi sahnalarni eslatadi. Ko'plab urushlarni yoritganman. Fuqaro urushlari, qo'zg'olonchilarning armiya bilan janglari, lekin bunisi juda qonli. Artilleriyaga asoslangan urush, deydi Konroy. You know, very very heavy artillery. Mojaro Ukrainaga ko'plab freelancer, ya'ni mustaqil jurnalistlarni jalb qildi. Orasida avval urush ko'rmagan, nom qozonish uchun kelganlari ham bor. Tayyorgarlik yo'qligi halokatli bo'lishi mumkin. Londonda asoslangan Frontline Club va Lviv matbuot erkinligi markazi kabi tashkilotlar mustaqil jurnalistlarga treninglar taklif qilmoqda. Ularni shuningdek jilet, dubulg'a, tibbiy aptechkalar bilan ta'minlaymiz. Tahlika ichida ishlashni o'rgatamiz, deydi Olga Litnyanchik. Kiyevdagi bu treningda jurnalistlar otishma va portlashlar bo'layotgan maydonda qanday ishlashni o'rganmoqda. Bunday malaka hayotingizni saqlab qolishi mumkin, deydi 2012-yilda Suriyada bo'lgan Konroy. Portlashda yaralanganman. Turniketdan foydalanishni bilish kerak. Tibbiy bilimlar juda muhim. O'z hayotingizni saqlab qolasiz, deydi fotojurnalist. Ammo jurnalistlar qanchalik malakali bo'lmasin, o'lim va jarohatdan har doim ham qochib bo'lmasligini ular yaxshi biladi. Urushda xavfsiz bo'lishning imkoni yo'q. Bu shafqatsiz urush. Tinch aholi halok bo'lyapti. Odamlarning uylariga raketalar tushyapti, deydi Dima Kilchelko. Ukrainalik hamkasblari singari u ham mamlakat himoyasiga o'z ishi orqali hissa qo'shayotganini aytadi. Odatda jurnalistikaning maqsadi ziddiyatli vaziyatda ham neytral axborot tarqatish. Ammo, deydi Kilchelko, tinch aholining azob-uqubatlari haqida tashqi dunyoni xabardor qilish ukrainlarning xalq sifatida yashab qolishi uchun muhimdir. Hazir Murdoch, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.